Ota-onang bo'lsa bas, boylarga qilma havas. Shu ikkisi chin boylik, ortiqchasi kerakmas. Bo'lsa jufti haloling, uyda kutgan ayoling. Xiyonatga ketmasin, pok saqlab yurgin xayoling. Uying bo'lsa boshingda, orzu qilma koshona, boylik baxt keltirmas, sho'r bo'lmasin peshona. Bu dunyoni yelkaga ortib olib bo'lmagay, Alloh nasib etmasa, tortib olib bo'lmagay. Taqdiringdan rozi bo'l, chunki erta gumondir. Sening oddiy hayoting, eh, kimlargadir armondir. Unutma, bu dunyoda kim g'aribdir, kimdir xon, barcha inson odamzod kelar ketar bir bayon. Mana shunaqa gaplar.